Assalomu alaykum, qadrli samarqandliklar, aziz yurtdoshlar. Nurobod tumanining Cho'nqaymish qishlog'idamiz, ya'ni olis chekka qishlog'i. Mazkur yo'limizda 29-aprel kuni, ya'ni joriy yilning 29-aprel kuni mana shu yerdan turib video murojaat qilgan edik, ma'lumot bergan edik. Mazkur yo'limiz 4N513Z avtomobil yo'li. Yo'limizning 14-chi va 4-chi kilometrlar oralig'idagi 10,5 kilometr masofada joriy ta'mirlash ishlari olib borilayotgan edi. O'sha vaqtda yo'lda osnovaniya qurish ishlari amalga oshirilayotgan edi. Bugun mana guvohi bo'lib turibmiz. Ayni bugun oradan 28 kun o'tib kelyapmizki, bu yerda 3 kilometrdan ortiq qismida asfalt qoplama yotqizilgan. Albatta, bular hammasi aholi turmush tarzini yaxshilash maqsadida, inson qadrini ko'tarish maqsadida amalga oshirilayotgan ishlar sirasiga kiradi. Ko'rib turganingizdek, mana bu ravon yo'llar, mana shu aholining turmush tarzini yaxshilanishiga qaratilgan mana shunday islohotlar albatta bu yerda kelgusida katta-katta o'zgarishlar bo'lishiga bir omil bo'lib xizmat qiladi degan umiddamiz. Nafaqat umiddamiz, aniq ishonamiz shunday bo'lishiga. Eslatib o'tamiz, mazkur yo'limizning 0-chi va 4-chi kilometrlar oralig'i oldingi yillarda joriy ta'mirdan o'tkazilib asfaltlashtirilgan. Bugungi kunda mana shu 14-chi kilometrdan orqa tomonga qarab, ya'ni 0-chi kilometr tomonga qarab ta'mirlash ishlari amalga oshirib bormoqda. Obyektimizning narigi tomonlarida ham ko'rsatib o'tamiz, guvohi bo'lasiz albatta. Bu yerda joriy ta'mirlash doirasida asfalt qoplamaning qalinligi 5 cm, qoplamaning eni esa 5 metrdan iborat mana shunday mahalliy ahamiyatdagi avtomobil yo'li ta'mirlanmoqda. Mana shu yerga faoliyat olib boriladigan Nurobod tuman yo'llardan foydalanish unitar korxonasi yo'lchilariga, mutaxassislariga albatta biz mana shu yerdagi aholi nomidan, o'zimizning nomimizdan kattadan katta rahmatlar aytib qolamiz. Bular hammasi hozirgi kunda yo'l sohasida amalga oshirilayotgan islohotlar natijasidir. Salomat bo'ling, keyingi obyektlarda ko'rishguncha.